Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan ikkita transport vositasini olib qochgan shaxs ushlandi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan viloyat hududida ikkita transport vositalarini olib qochgan shaxs aniqlandi. 2023 yilning 10-may kuni soat 20:20larda Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi 102 xizmatiga VAZ-2103 rusumli avtoulovni eshiklarini yopmasdan kalitini ham o'zida qoldirgan fuqaro qaytib chiqqanida avtomobili joyida yo'qligini ma'lum qilgan. Xuddi shunday holat 12-may kuni Quyi Chirchiq tumanida ham sodir bo'lgan. Sergeli mahallasi hududida joylashgan dala maydonida turgan fuqaro o'ziga tegishli bo'lgan Nexia avtomashinasini noma'lum tomonga olib qochib ketilganligini ma'lum qilgan. Bu ikki holat o'rtasida o'zaro bog'liqlik mavjudligi bo'yicha dastlabki xulosalar olinib, tezkor qidiruv tadbirlari jadallashtirildi. Quyi Chirchiq tumani ichki ishlar bo'limi tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirlar davomida Nexia avtomashinasini 1991 yilda Toshkent shahrida tug'ilgan, Parkent tumani Mustaqillik ko'chasi 42 uyda ro'yxatga olingan fuqaroligi bo'lmagan shaxs olib qochganligi aniqlanib, daliliy ashyolar bilan ushlangan. Olib borilgan surishtiruv ishlari davomida ushbu shaxs joriy yilning 10-may kuni Nurafshon shahrida VAZ-21013 rusumli avtomashinani ham olib qochib ketganligi ma'lum bo'ldi. Hozirda holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchining boshqa jinoyatlarga aloqadorligini tekshirish maqsadida qo'shimcha surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan poytaxtimiz ko'chalarida haydovchi va piyodalar bilan profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olishda profilaktik tadbirlarning o'rni katta. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ham jamoat va aholi ko'p yig'iladigan joylarda sodir bo'ladigan bezorilik, o'g'irlik jinoyatlarini oldini olish yuzasidan manzilli targ'ibot tadbirlari olib borilmoqda. Poytaxt yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i shu yo'nalishda mas'ullar tomonidan qilinayotgan ishlar bilan tanishdi. Joylarda taksi haydovchilari fuqarolar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, yo'lovchi va mijozlarning transport vositasiga chiqqanda buyumlarni unutib qoldirmaslik yuzasidan eslatmalar tarqatildi. Bundan tashqari avtomobil eshiklarini ochiq, kalitni o't oldirishda tashlab ketmaslik kerakligi aytildi. Haydovchilar o'zaro bir-birini hurmat qilgan holda yo'l madaniyatiga amal qilishga chaqirildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan mahallabay ishlash, shuningdek, aholidan kelib tushayotgan murojaatlarni o'rganib chiqish yo'nalishida ham tizimli choralar ko'rilmoqda. Yashnobodlik fuqarolar ham o'z mahallasidagi muammolar yuzasidan murojaat qilishgan edi. Ularning masalasi joyiga chiqib o'rganildi va ijobiy hal qilindi. Hammasi qulay bo'ldi, rahmat avvalambor. Sharoitni berayotganlar. Ilgari svetofor bo'lgan, bo'chat bo'lmaganmi? Svetofor yo'q edi. Peshoqotga ham noqulay edi bu yerda o'tish. Birinchi navbatda yo'lovchilar uchun ham, haydovchilar uchun ham xavfsiz bo'yapti. Rahmat sizlarga avvalambor. Shuni yaratib berganlarga shu sharoitlarni. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan profilaktik tadbirlar davom etmoqda.